Kommentariy kelibdi: "Arzonchida nomiga yarasha arzonroq kir yuvish mashinasi bormi? 3-4 million atrofida bo'lsin, yana kamiga 8 kilogramm bo'lsin", debsizlarmi? Bor, o'rtoqlar. Bugungi обзор imiz sizlarga Hantaji firmasini kir yuvish mashinalari haqida bo'ladi. Kir yuvish mashinaning qulayligi nimada? Oldi oynalari qoraytirilgan, energiyaga judayam tejamli, ko'rsanglar bo'ladi. A+ kategoriyada ishlaydi va shovqinni, kir yuvish jarayonida shovqinni judayam past ushlaydi. Bemalol sizlar o'zinglarni uyinglarga, xohlasanglar oshxonaga, xohlasanglar hammomga ham olib borib qo'ysanglar bo'ladi. Chunki oldi oynalari qoraytirilganligi uchun. Oynasi ikki taraflama, oldida hamda orqasida ham oynasi mavjud, ko'rsanglar bo'ladi. Xo'p, 8 kilogrammligiga keladigan bo'lsak, 2 million 499 ming so'm. 10 kilogrammligi esa 3 million 295 ming so'm. Kafolatiga keladigan bo'lsak, 10 yil zavod tomonidan motorga kafolat, 3 yil esa kir mashinani o'ziga kafolat. Mayli, 2 million 499 ming so'm sizga qimmatli qilyaptimi? Unda 6 kilogrammlisi bor. Uni narxi 2 million 399 ming so'm. Temirdan ishlangan mustahkam Hantaji kir yuvish mashinalarimiz. Qayerdan xarid qilishni o'ylayapsizmi? Arzonchi do'koniga murojaat qiling.